Odamlar qabrlarida Alloh xohlaganchalik muddat turishdi. Keyin Alloh taolo qabrlarni yorilishiga amr qildi. Sur cholindi, insonlar qabrlaridan tirilib chiqib kelishni boshladi. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytganlaridek, odamlar 40 turadilar. Ya'ni yilmi, oymi, kunmi unutib qo'ydi. Shundan keyin Alloh taolo qayta tirishga izn beradi. Qabrlar yoriladi. Odamlar birinchi marta yaratilgan paytlarida qanday holatda bo'lsa, shunday holatda Parvardigorlarining huzurlariga kela boshlaydilar. Mana endi hisob-kitob boshlanadi. Shuning uchun bu kun Yawmul Fasl deb nomlandi. Mana kim qancha yashagan bo'lsa ham o'ldi, ketdi, qiyomatga turdi. Mana endi haqiqiy imtihon, haqiqiy hisob-kitob bo'ladi. Qabrlaridan chiqishligi bilan kofirlar aytishadi. Astagfirullah, qalu ya vaylana man ba'athana min marqadina hada ma wa'ada ar-rahmanu va sadaqal mursalun. Kofirlar aytadi: "Ey, bizlarga o'lim bo'lsin. Kim bizlarni yotgan joylarimizdan, qabrlarimizdan turg'azdi?" Buni kofirlar aytadi. Mo'minlar aytadi: "Mana shu Rahmon va'da qilgan va payg'ambarlar rost so'zlagan narsa qiyomatdir." Chiroyli bir gap bor. Ey kofir, deydi mo'min. Agar sen aytgandaqa oxirat bo'lmasa, faqat shu dunyoda yashab keyin yo'q bo'lib ketadigan bo'lsak, men hech narsa o'tkazmayman. Pokiza yashadim, xotirjam yashadim, odamlarning qalbidan joy oldim. Men haqimda yaxshi zikr qoldi odamlar tilida. Hech narsa o'tkazmayman agar qiyomat bo'lmasa. Ammo agar qiyomat bo'lib qolsa-chi, unda qayerlaringni chimdiysan sen? Birodarlar, ana shu qiyomatga kofir ham inkor qilgan, uni tasdiqlagan mo'min ham albatta bir kun qoyim bo'lishi bor. Tirilib aytgan so'zi bizni kim turgizdi? Qabrdagi ahvoli yaxshi emas edi, azoblanib yotuvdi. Lekin ana shu qabrdagi azobini qiyomatdan keyin bo'ladigan azobidan yengilligini bilganligi uchun qabrimizni yotaversak bo'lmasmidi deb turib pushaymonda bo'ladi. Iymon ahllari esa bundan xursand bo'ladi. Chunki ularga va'da qilingan narsa mana kelib turibdi. Qabrda yotar ekan, uni jannatga boradigan joyi, jannatdagi ahillarni ko'rganda Robbi aqimissaa, Robbi aqimissaa deb shoshiltirar edi. Parvardigor tezroq qiyomat qoyim qilgin deb. Mana endi yetib keldi. Mana yetib keldi. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda va nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Biz taqvodor zotlarni otliq hollarida Rahman dargohiga to'playdigan va jinoyatchi kofirlarni jahannamga tushishlari uchun haydaydigan kunni eslang. Haydab boriladi. Vasiqallazina taqav robbahum ilal jannati zumara. Taqvodorlar Parvardigorning huzuriga haydaladilar. Mujrimlar ham haydaladi. Ya'ni haydaladi degani o'zi xohlamayapti, uni haydab olib borishadi. Do'zaxga-yu mujrim tushishlikni xohlamaganligi uchun haydab boriladi. Ammo mo'minni nimaga haydab boradi? O'zi ketmaydimi? Yo'q, o'zi ketmaydi. Falonchi birodarim qayda ekan, po'kinchi ham bormikin deb birodarlarni istab qolar ekan. Shunda hayda deb turib haydab ketar ekan jannatga. Shu yerda ham musulmonlar bir-birini eslar ekan, bir-birini duo qilib, birodarlar shafaat qilar ekan. Alloh nasib qilganlari. Demak, odamlar yalang'och holatda, xatna qilinmagan holda tirilib Parvardigorning huzurida qoyim bo'ladi. Shunda nido qiluvchi nido qiladi: "Ey odamlar, Robbingizni huzuriga shoshilinglar. Vaqifuhum innahum mas'ulun." Kofirlarni to'xtatinglar. To'xtatib turinglar. Ular dunyoda qilgan ishlari haqida albatta mas'ul bo'ladilar. So'roq savolga tutiladilar. U kunda odamlarning qabrlardan chiqishi bir-biridan farqlangani kabi yuzlari, shakllari ham farqlanadi. Yuzi nurli, munavvar yuzli kishilar bor. Yuzlari qora, zulmatga cho'mgan kishilar bor. Bu ikkisi hargiz teng bo'lmaydi. Bir kishi borki, dunyoda mo'min bo'lib yashadi, faqir edi, tirikchiligini zo'r o'tkazgan edi, biroq parvo ham qilmas edi. Yana bir odam bor edi, bu kofir edi. Dunyoda hamma maishat qo'lida edi. Mansabi bor edi, dunyosi bor edi, hurmati bor edi, lekin kofir bo'lgan edi. Dunyoda ularning yashashligi ikki xil bo'lgan edi. Biri iymon bilan, biri kufr bilan. Endi bu kundagi oqibat ham albatta ikki xil bo'ladi, birodarlar. Yawma tabyaddu wujuhun va taswaddu wujuh. Alloh taolo aytadi, qiyomat shunday kunki, yuzlari oq bo'lgan, yorug' bo'lgan kishilar bo'ladi. Yana shunday kishilar bo'ladi, ularning yuzlari qora bo'ladi, zulmatga cho'mgan bo'ladi. Wujuhun yawma idin musfira, zohikatun mustabshira. Ana shu yuzlardan bittasi u kunda mo'minlarning yuzlari yorug', kulguvchi va xurram bo'ladilar. Mo'minlarning yuzlari yorug', kulguvchi va xurram, shod bo'ladi ular. Endi buni muqobilida va vujuhun yawma idin alayha g'abara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Va u kunda kofirlarning yuzlari ustida chang g'ubor bo'lib, u yuzlarni qarolik qoplab olur. Ana o'shalar fisq fujur qilguvchi kofirlarning o'zidir. Bu ikkalasini misoli barobar bo'ladimi? Hargiz barobar bo'lmaydi. U kunda kishini ro'zasi, shahodati ustida tirilgan kishi bilan zalolati, kufri, nifoqini ustida tirilgan odam o'rtasida albatta farq bo'ladi. Chunki kishi nimani ustida o'lgan bo'lsa, qiyomatda shuni ustida tiriladi. Kim namoz o'qib turib sajdada ketadi, sajdada tiriladi. Ahvoli zo'r bo'ladi. Kimdir tirilibla labbayk Allohumma labbaykani aytadi. Chunki ihromda turib, Allohning uyini ziyorat qilyotib turib u odam vafot etgan edi. Yana kimdir tirilibla qo'shiq aytadi. Tirilibla raqsga tushadi. Nima uchun? Nima uchun? Chunki mana shu narsani ustida yashagan edi va mana shu narsani ustida o'lgan edi. Albatta iymon e'tiqodda turib o'tgan odamni tirilishi bilan kufr ma'siyatda yashab o'lgan odamni tirilishining o'rtasida katta farq bo'ladi. Keyin sahifalar tarqatiladi, birodarlar. Qiyomatda bo'ladigan ko'rinishlar juda ko'p, lekin biz qisqa qilib aytyapmiz. So'ngra sahifalar tarqatiladi. Odamlar to'planib turishar ekan, uzoqdan osmonda xuddi bir qora bulut singari narsa paydo bo'ladi. Yaqinlashib mahsharga kelgan sari ularni osmonda aylanib uchayotgan kitoblar ekanligini ko'rishadi mahsharda turganlar. Va bu kunda kitoblar qo'llarga beriladi. Mo'minlar, namozxonlar, musulmonlar, taqvodorlarning kitoblari o'ng qo'lidan oldidan olishadi. Endi mujrim, kofir, fosiq, munofiqlar orqa tomondan chap qo'li bilan olishadi. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. Bas endi o'z kitobi, nomai amoli o'ng qo'lidan berilgan kishiga kelsak, bas u aytadi: mana meni kitobimni o'qinglar. Darhaqiqat men hisob kitobimga ro'baro bo'lishimni bilar edim. O'ng qo'lidan olgandan keyin aniq qayerga borishi, xursandchiligini ochib ko'rsatadi, mana ko'ringlar, ko'ringlar. Buni hamma o'zi bilan o'zi ovora, lekin xursandchiligi shundayki, Alloh taolo uning sahifalarini pokiza qilib bergan, gunohlarni o'chirgan. Endi buni muqobilida ikkinchi odam: va amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laytani lam uta kitabiya. Endi o'z kitobi chap qo'lidan berilgan kimsaga kelsak, bas u der: eh, qani edi menga kitobim berilmasa? Qani edi qo'limga olmasam edi? Va men hisob kitobim nima ekanligini bilmasam edi. Ana shu kofir qo'lini orqaga qo'yib oladi. Kitobim qo'limga, u chap qo'limga tegmasin deb. O'ng qo'lini tayyorlab turadi, lekin orqa tomondan aylanib kelib kitobi chap qo'liga kirib qoladi. Alloh saqlasin birodarlar. Nomai amalini o'ng qo'lda olgan bilan nomai amalini chap qo'lda olgan barobar bo'ladimi? Birini quvonchi ishiga sig'maydi, ikkinchisini qayg'usini cheki yo'q. Bugun birodarlar, hashr kuni, fasl kuni, tag'obun kuni, hisob kuni, qiyomat kuni. Bu kunda mo'min bilan kofirning holati hargiz bir xil bo'lmaydi. Bu kunda mo'min bilan kofirning turadigan joyi bu ham bir xil bo'ladimi? Mo'minlar soya salqinda turadi. Yo Rahmonning arshining soyasida turadi, yoki o'zini qilgan solih amallarining soyasida turadi. 50 ming yil birodarlar. Qiyomatni bir kuni 50 milga teng bo'ladi. Endi quyosh 1 mil balandlikka olib tushib qo'yilgan bo'ladi. Badanidan ter chiqadi. Kim to'pig'igacha teriga botib turadi. Kim tizzasigacha, kim beligacha, kim bo'g'zigacha, kim botib turadi terisiga. 50 ming yil. Ammo bilasizlarmi? Mo'minlarga bu 50 ming yil qancha vaqt bo'lib tuyuladi? Peshin bilan asr o'rtasidagi vaqtchalik. Demak, u kunda mo'min bilan kofirning holati hargiz bir xil bo'lmaydi. U kunda Alloh taoloning oldiga bandalar yakkama-yakka hisob kitobga keladi. Mo'minda Alloh taolo olib keladi. Bandasining ustiga bir hijobni yopib qo'yadi. Hech kim ko'rmasligi uchun. Alloh taolo boyagi bandani nomai amalini o'qi deydi. O'qiydi, bitta savob, 10 ta gunoh, bir qator savob, 5 qator gunoh. Rangi o'zgarib, o'ziga kelib, aynib o'zgarib turganda kitobini o'qib bo'ladi, ahvoli nima ekanligini ko'radi banda. Alloh taolo aytadi: "Meni kotiblarim senga zulm qilmabdimi? Hammasi seni ishingmi? Hammasi o'zim ishim. Parvardigor, halok bo'ldim" deydi. Alloh taolo aytadi: "Yana bir marta o'qib ko'r kitobingni." Ochib qarasa, bironta xato qoldirmasdan Alloh taolo hamma nomai amolini savobdan iborat qilib qo'yadi. Shunda hijob ko'tariladi. Shunda boyagi gapni aytadi: "Ha umuqro kitabiya." Ko'ringlar mana meni kitobimda bironta ham gunohim yo'q deydi. Vaholanki bor edi. Alloh taolo aytadi: "Ey bandam, dunyoda seni ayblaringni bekitganmanmi? Dunyoda bekitganimdan keyin bu yerda fosh qilmayman. Bugun bu yerda gunohlaringni kechiraman. Kitobingni yana bir marta o'qi" deydi. Alloh taolo o'shalardan qilsin, birodarlar. Shuning uchun gunohni bilib bilmasdan qilib, odamlar bundan bexabar bo'lsa yoki odamlardan ko'zlaridan bekitib, ustalik bilan qilayotgan bo'lsa, hech kim bilmayotgan bo'lsa, bu Alloh yashirib qo'yapti. Hayo qilaylik. Hayo qilaylik, uyalaylik. Endi buning muqobilida boshqa bir kofir toifalar bor. Ular butun haloyiqning oldida sharmanda bo'ladi. Birodarlar, bu sharmanda bo'linadigan kun. Onasining oldida sharmanda bo'ladi. Otasinin oldida sharmanda bo'ladi. Do'stlarining oldida sharmanda bo'ladi. Maloikalarning oldida sharmanda bo'ladi. Eng yomon sharmandalik Alloh azza va jallaning huzurida sharmanda bo'ladi. Shuning uchun Ibrohim alayhissalom duo qilgan: "Va la tukhzini yawma yub'asun, yawma la yanfa'u malun va la banun illa man atalloha biqalbin salim." Ibrohim Halilulloh duo qilyapti. Qaranglar. Abul Anbiyo, payg'ambarlarning otasi bo'lgan Ibrohim Halilulloh duo qilyapti. Nima deb? Va qayta tiriladigan kunda meni sharmanda qilmagin. U kunda na mol va davlat va na bola chaqa foyda bermas, magar Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishigina foyda berur. U kunda odamlarni holatlari turli bo'ladi. Bir toifa insonlar bo'ladi, nur ichida turadi ular. Yana bir toifa esa zulmatning ichida turadi. Kofirlar, fosiqlar, munofiqlar mo'minlarning nurlarini ko'rib turib, nuridan olmoqchi bo'ladi. Bu haqida Alloh taolo aytadi. U kunda munofiq va munofiqalar iymon keltirgan zotlarga qarab, bizga qarab turinglar, biz ham sizlarning nuringizdan ozgina olib foydalanaylik desalar, ularga ortlaringga qaytib nur istayveringlar deyiladi. Alloh aytadi. Shunday deyishib turgan paytda Alloh taolo o'rtaga devorni paydo qilib qo'yadi. Faduriba baynahum bisur lahu babun batinuhu fihi rahma va zohiruhu min qibalihi al-azab. So'ngra ular mo'minlar bilan kofirlarning o'rtasida darvozali bir devor urilurki, uning ichida rahmat jannat, musulmonlar tomoni u devorni rahmat jannat bo'ladi. Tashqarisi esa kofirlar tomonida azob do'zax bo'lur. Ular aytishadi, boyagi zulmatda qolib ketgan kofirlar. Yunadunahum alam nakum ma'akum. Kofirlar aytadi mo'minlarga, axir birga emasmidik? Birga yashardik-ku, birga yurardik-ku, birga namoz o'qirdik kerak bo'lsa, birga safarlarga chiqardik. Nimaga endi bo'linib qoldik? Ular mo'minlarga biz sizlar bilan birga emasmidik deb nido qilganlarida mo'minlar dedilar, ha, lekin sizlar o'zlaringizni fitnaga duchor qildinglar va bizga balo ofat yetishiga ko'z tutdinglar hamda islomni haq din ekanligi to'g'risida shubhalandinglar va to Allohning amri, ya'ni o'lim kelgunicha sizlarni uzoq umr borligi, Alloh har qanday gunohni kechirib yuboradi degan xom xayollar aldab qo'ydi. Sizlar Alloh haqida u zotning karami keng, hech qachon o'zi yaratgan bandalarni azobga giriftor qilmaydi deb aldaguvchi shayton aldab qo'ydi. Da'vo bilan shayton sizlarni aldab qo'ydi. Qilib yurardinglar. 50 ga kirganda namoz o'qiyman, 40 ga kirganda o'qiyman, keyin tashlayman, keyin tashlayman sigaretni, keyingi roza tutaman, keyingi haftada namoz o'qiyman deb yurardinglar. Shayton aldab qo'ydi sizlarni. U kunda odamlarning a'zolari o'zini foydasiga yoki zarariga guvoh beradi. Mo'minning a'zolari o'zini foydasiga guvohlik beradi. Kofirning a'zolari jasadidagi o'zini zarariga guvohlik beradi. Bu ikkisi barobar bo'ladimi? Og'zingizni muhrlab qo'yadi Alloh taolo. Al-yawma naxtimu ala afwahihim. Bu kunda deydi Alloh taolo, og'izlarini muhrlab qo'yamiz. Har qanday muammodan, so'zga burroligi, so'zga ustaligi bilan muammodan chiqib ketadigan odamlar og'izlariga muhr uriladi. Hammani og'ziga muhr uriladi. Alloh taolo aytadi: "Va qalu li juludihim lima shahidtum alayna." Oyog'i aytadi, men bilan falonchaga borib gunohni qilgan. Qo'li aytadi falonchini urgan, falonchini haqqini tortib olgan. Ko'zi aytadi men bilan falon ishni qilgan. Quloq aytadi zinoni fahshni eshitgan. Og'ziga muhr urib qo'ydi Alloh taolo uni. Shunda ular aytadi: "Va qalu li juludihim lima shahidtum alayna?" Qalu antaqana Allohu allazi antaqa kulla shay va huwa xalaqakum awwala marra va ilayhi turja'un. O'zini terilari ziyoniga guvohlik beradi o'zini. Shunda aytadi terilariga: "Nima uchun bizga qarshi guvohlik berdinglar?" deyishganida terilari javob beradi. Ammo terini gapirishini tasavvur qila olasizmi? Til jag'i yo'q, lekin Alloh gapirtiradi. Alloh hamma narsaga qodir bo'lgan zot. Hech kim ko'rmagan gunohni shu jasadingizdagi a'zolar bilan qilyapsizmi? O'sha oyog'ingiz bilan boryapsizmi zinoga? O'sha qo'lingiz bilan qilyapsizmi zulmni, harom ishni? Nima uchun bizga qarshi guvohlik berdinglar deyishganida terilari bizlarni barcha narsani so'zlatgan zot Alloh so'zlatdi. Sizlarni dastlab u yaratgan va sizlar yana uning o'zigagina qaytarilursizlar. Bir kun qaytib boramiz o'shaga. Bir kun qaytib boramiz. U kunda insonlar nadomatdan yig'laydi. 50 ming yil. 50 ming yil. Bir toifa kishilar jannatga ketishlikka tayyorlanib turibdi, shod xurram, ikkinchisi jahannamga ketishlikka tayyorlanib turibdi. Xavotirda, afsus nadomatda. Bu ikkisining ahvoli bir xil bo'ladimi? Ertaga keladi o'sha kun. Yo undan bo'lamiz, yo bundan bo'lamiz, Alloh saqlasin. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha va qala lahum khazanatuha. Mana qiyomat maydonida hisob kitob bo'ldi, odamlar ikki tomonga qarab haydaladi. Ikkalasi barobar bo'larmikan ahvoli? Ikkiga bo'linadi, bir toifasi jannatga, bir toifasi jahannamga haydaladi. Eshitamiz. Va kofir bo'lgan kimsa to'da-to'da qilinib jahannamga haydaladi. To qachon ular jahannamga yetib kelganlarida uning darvozalari ochildi va uning qo'riqchilari kofirlarga dedi: "Sizlarga o'zlaringizdan bo'lgan payg'ambarlar Parvardigoringizning oyatlarini sizga tilovat qilgan hollarida va sizlarni mana shu kuningizdagi muloqotdan ogohlantirgan hollarida kelmaganmidi? Kelganmidi ichinglarda?" Ular ha, kelganlar, lekin azob so'z kofirlar ustida haq bo'lgandir. Bo'ldi, jahannam ketdi bular. Tan olyapti, chunki yolg'on gapira olmaydi u kunda. Qila dukhulu abwaba jahannama xolidina fiha fa bi'sa maswal mutakabbirin. Shunda ularga aytildi: jahannam darvozalaridan kiringlar. Sizlar o'sha joyda mangu qolursizlar. Bas kibri havo qilguvchi kimsalarning joylari naqadar yomondir. Bu birinchi toifa. Haydaldi bular. Endi ikkinchi toifa. Wasiqal ladina taqaw robbahum ilal jannati zumara. Parvardigorlaridan qo'rqqan zotlar esa to'p-to'p holda jannatga haydaladilar. O'zi ketmaydimi? Yo'q, haydaladi. Yur deyiladi. Falonchi bor edi, yo'q, yur deydi. To qachon ular darvozalari ochilgan holdagi jannatga yetib kelganlarida sizlarga tinchlik, omonlik bo'lsin, xush keldingiz. Bas unga mangu qolguvchi bo'lgan holingizda kiringiz deganlarida ular behod shodlanurlar. Bu ikkisini misoli barobar bo'ladimi, birodarlar? Alloh ana shu shodlanadigan bandalardan qilgan bo'lsin. Va qalu alhamdulillahillazi sadaqana wa'da va awrasana al-arda natabawwa'u minal jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Va bizlarga va'dasini rost qilgan va bizlarni bu jannat yeriga voris qilgan hamda jannatdan o'zimiz xohlagan tarafni o'rin olishimizga muvaffaq qilgan Allohga hamd sano bo'lsin derlar. Bas chiroyli amal qilguvchi zotlarning ajr mukofoti naqadar yaxshidir. Shu oyatda kichkina ta'liq kerak. Jannatni bizga meros qilib bergan deyapti. Meros degani sizga kimdandir qolgan narsa meros deyiladi. Otangizdan, bobongizdan, ha? Sizga birovdan qolgan narsa meros deyiladi. Nimaga jannatni meros deyapti Alloh taolo? Alloh taolo Odam alayhissalomni yaratib, zurriyotingdan do'zax haqqini ajratib qo'y dedi. Parvardigor zurriyotimdan do'zax haqqi nima deganida 1000 ta bolangdan 999 tasi do'zaxga kiradi degan edi. Sahobalarga bu hadis juda ham og'ir kelgan edi. 1000 ta odamdan bittasi jannatga kiradi dedi. Ana shu 1000 tani hammasini jannatda ham joyi bor edi, do'zaxda ham joyi bor edi. kofirlari, fosiqlari, munofiqlari jannatdagi joyini yo'q qilib do'zaxga ketishdi. Ana shu joy bo'sh qoldi. Bitta musulmon 999 ta odamning joyini bor egallaydi. Qiyomat kunida odamlar ikki toifaga bo'lindi. Yuzlari nurli, qalblari xursandchilikka to'lgan baxtlilar, yana zulmatli yuzlarki, yuzlari zulmatga cho'lgan, qalblari qo'rquv, xavotirga to'lgan badbaxtlar. Alloh taolo bu ikkisini misolini hargiz barobar qilmaydi. Alloh azza va jalla yuzlari nurli bo'lgan, qiyomatda xursandchilikda bashoratini kutib turgan solih bandalar qilishini so'raymiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum.